Taylong, suyum baba restoranga tashrif buyurganmiz. Bu yerda Sindorjon hamda Zilola oilaning nikoh oqshomlari bo'lib o'tmoqda. Bularga ajoyib sovg'alarimiz bor. 2 yoshga qolaversa Zilola oyining, ya'ni kelinning katta onajonlari Adolat xolamga, bodom xolamga ajoyib sovg'alar bor. Barcha sovg'alar kelinning dadajonlari To'lqin akam Turkiyadan, qolaversa ammajonlari Shalola opam, Shohsa opam nomlaridan 2 yoshni xursand qilamiz. Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kech. Barchangizni mana shunday fayzli Suyun bobo atalmish tantanalar saroyida ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Bugun Rossiya rus vakillari mana shunday joy bo'lgan koshonaga tashrif buyurishlarining eng asosiy maqsadi bugun kechamizning qiroli hamda qirolichasi bo'lmish Sindorjon hamda Zilola oilalarga bir-biridan ajoyib sovg'a salomlarni tashrif buyurganmiz. Zilola oyining dadajonlari Turkiya devorlaridan To'lqin aka bilan, qolaversa ammajonlari Shalola opam, Shohsa opam bilan barchalaringizga alangalik salomlar, sog'inchli salomlar aytib, qolaversa bugun kechamizning qiroli hamda qirolichalarga bir-biridan ajoyib sovg'a salomlar berib yuborganlar. Qolaversa kelinimizning katta onajonlari Adolat xolamni, qolaversa bodom xolamni davomimizga taklif qiladi. Albatta shu yerda bo'lsinlar. Mehmonlarning gurgiroz qarsaklari sadosida marhamat, Adolat xola, bodom xola, badiiy sahnamiz sizlar uchun muntazir. Qolaversa bugun kechamizning qiroli hamda qirolichalariga To'lqin aka ajoyib bo'lgan sovg'alari bor. Marhamat, ajoyib bo'lgan suhbatlarni birinchi navbatda kelin hamda kuyovlarga topshirib qo'yamiz. Gurgiroz qarsaklarni ayta turamiz albatta. Kelinimizning onajonlari Dildor opani ham shu yerda davomimizga taklif qiladim. Albatta mumkin bo'lsa Dildor opa marhamat, badiiy sahnamiz siz uchun muntazir qolaversa Adolat xolam, bodom xolamlarga ajoyib bo'lgan sovg'alarimiz bor. Olislardan To'lqin aka nomlaridan albatta. Hurmatli onajonlar, to'ylar muborak bo'lsin. Nigina kuyovlar sizlarga muborak bo'lsin. Bugun Turkiya devorlaridan To'lqin aka bilan yangi farzandingiz sizlarga bir-biridan ajoyib guzarlar berib yubordilarki, onajonlarimizga gullarni yetkazib qo'ying. Nimagaki bu ajoyib to'ylar onajonlarimizga muborak bo'lsin dedilar. Va albatta sizlar uchun ajoyib bo'lgan guldastalarimiz bor. Marhamat, mehmonlarning guldiroz qarsaklari sadosida albatta aynan sizlar uchun ajoyib bo'lgan guldastalar. To'ylar kuyovlar muborak bo'lsin. O'zlari olislarda bo'lishlariga qaramasdan onajonlarimni xursand qilaylik. Onajonlarimga to'ylar muborak bo'lsin. Barcha yaxshi tilaklarni ikki onamizga tilab qo'yadiganlar, qolaversa Dildor opa polislardan sizga ham alangalik sog'inchli salomlar, albatta To'lqin aka nomlaridan, Turkiya devorlaridan sizga alangalik salomlar va aynan bugun kechamizning qirolichasiga, ya'ni
qizingizga Zilola oyiga To'lqin akamga maxsus sovg'alar bor, ajoyib bo'lgan qirla sifochkalar bor, mana shuni sizga topshiradi. O'zingiz guldiraz qarsaklar bilan o'tkazib qo'yasiz. Marhamat, ajoyib bo'lgan qirla sifochkalar bilan keling, yo'lni oldiga sizni taklif qilamiz. Zilola opa, marhamat. Mayli onajonlarimizga bitta guldiraz qarsaklar bo'lsa, albatta yaxshi tilaklaringiz
bizga har doim hamroh bo'lib yursin. Albatta tilaklaringizga 100% qo'shilgan holda 2 yoshga sog'lik, salomatlik, butmas tuganmas baxt tilaymiz. Shunday baxtga erishsinki, dunyodagi eng baxtli insonlar ularga hamas kelib yursin. Kelajakda mana shu 1 yil o'tib, Xudo xohlasa beshik to'ylar bo'lsin. Beshik to'ylarda yana hammamiz shu yerga jam bo'lib beshik to'ylarni nishonlaylik. Albatta endi shunday chiroyli bayramona odamlardan chiroyli qilib tarix zarbalarga muhrlab qo'yaylik. Marhamat hammamiz yaqinroq turib olamiz. Galdagi navbatda chiroyli fotosessiyaga berib, esdalik uchun rasmlarga tushib olaylik. Ham esdalikka qoladi, qolaversa olisdagi yaqinlarga yuboramiz. Va barcha yig'ilgan mehmonlarga albatta yoqimli ishtaha, oqshomingiz xayrli o'tsin. Rahmat barchaga.